Hammaga salom. Mening ismim Vela Fidel va bugun sizlarga Yangi bolalar telekanali haqida so'zlab beraman. Xo'sh, 20-asrning 20-yillarida hamma narsa allaqachon raqamlashtirilib bo'lingan bir paytda biz nima uchun bolalarga mo'ljallangan telekanal ishlab chiqdik? Axir internetda hamma narsa topiladi. O'zbekistonda bundan 10 yil oldin 10 yoshgacha bo'lgan bolalar soni 5 milliondan ziyodni tashkil qilgan. Hozir esa bu ko'rsatkich qariyb 7 millionga yetdi. Biz bolalar auditoriyasining yillik potensial o'sishining barqarorligini kuzatdik va 10 yil ichida u 21% ni tashkil etdi. Biz auditoriyani o'rganishni boshladik va bizda butun O'zbekiston bo'ylab 2000 dan ortiq to'ldirilgan anketalar yig'ildi va tushunganlarimiz shunday bo'ldi. Birinchidan, hamma bolalar ham gadjetlar va internetdan foydalanish imkoniyatiga ega emas. Bolalar televizor tomosha qilishadi. Ikkinchidan, ota-onalar xavfli kontentdan xavotirdalar. Bizga esa bolajonlaringizni ishonishingiz mumkin, chunki bizning kontent haqiqatdan ham qiziqarli bo'lishi aniq. Uchinchidan, bolalar uchun foydali bo'lgan o'zbek tilidagi kontentlar unchalik ko'p emas. Biz o'zbek tilida sifatli kontent yaratamiz. Xorijiy kontentni O'zbekiston madaniy merosini hisobga olgan holda o'zbek tiliga sifatli tarjima qilamiz va moslashtiramiz. Va 4-dan, bizning efirlarimiz, bizning mahsulotlarimiz onlayn tarzda uzatiladi. Xo'sh, biz boshqa bolalar telekanaldan qanday farq qilamiz? Biz nafaqat bolalar vaqtini choq qilamiz, balki o'qitamiz va o'rgatamiz ham. Shuning uchun bizning telekanalimiz Aqlvoy deb nomlanadi. Biz O'zbekistonning barcha bolajonlari uchun eng yaqin do'stga aylanamiz. Ko'ngilochar diqqat markazi va intellektual diqqat markaziga aylanamiz. Bizning telekanal nafaqat bolajonlar, balki ularning ota-onalari uchun ham foydali. Meni 4 farzandim bor. 2 nafari ulg'ayib qolishdi, keyingilari hali kichkina. Barchasini nazorat qilishni xohlayman, albatta, ammo doim ham uddasidan chiqa olmayman. Bolalarim hayotda shafqatsizliklarga guvoh bo'lishlarini istamayman. Vaqtlarini foydali va mazmunli o'tkazishlarini xohlayman. Ko'pincha farzandlarim bilan birga televizor tomosha qilamiz. Ba'zan shunday dahshatli narsalarni ko'rsatishadiki, yoki umuman mazmun ma'nosi yo'q bir nimalar namoyish etiladi. Farzandlarimga nimandir o'rgatish uchun internetdan videoroliklarni o'zim topib beraman, ammo o'zbek tilida ma'lumotlar juda kam. Kuni bilan ishda bo'laman, bolalar esa ko'pincha buvisi bilan qolishadi. Buvisi ularni juda yaxshi ko'radi, ammo nimalar bilan bandligini ko'zdan qochirish hech gap emas. Qiziqarli, bilimni oshiruvchi onlayn bolalar telekanali esa ayni muddao. Darvoqa, grafika qanday yaratildi? Grafikani ishlab chiqishda biz eng so'nggi zamonaviy grafika yangiliklaridan foydalandik. Bizda bir nechta dizayn variantlari bor edi. Ular orasidan rang-barang, qiziqarli va noodatiylarini tanlab olganimiz zo'r ish bo'ldi-da. Biz o'zbek milliy matolari va naqshlaridan ilhomlandik. Biz bir ovozdan bolalarning sevimli do'stiga aylangan avtobusni tanladik. Va uning do'stini yaratdik. Ular birga o'qishadi, o'rganishadi, bahslashishadi. Xullas, juda qiziq bo'ladi. Bolalar bunga qanday munosabat bildirishlarini shunchaki kuzating. Biz kichik yoshdagi bolajonlarga ham, shuningdek undan kattaroqlarga ham mos kontent yaratamiz. Mavzular: matematika, xorijiy tillar, informatika, tarix, kashfiyotlar, atrofimizdagi olam, ijodkorlik qobiliyatini rivojlantirish, tanlovlar, shuningdek ekologiya, fuqarolik pozitsiyasi, zamonaviy etika, millatlar do'stligi, musiqa madaniyati, sport va boshqa ko'plab mavzular. Sotib olish, tarjima qilish va o'zimizga moslashtirishni reja qilayotgan kontentlarimiz mana bular. Allaqachon Rossiyaning yirik animatsion studiyalar bilan shartnomalar tuzilgan. Biz Janubiy Koreya, Germaniya, Hindiston va Avstraliya animatsion studiyalari tomonidan ishlangan multfilmlarni namoyish etamiz. Kelgusidagi rejalarimizda esa Disney, Sony va Universal kompaniyalari bilan hamkorlik qilish niyatimiz bor. Eng muhimi, butun kontent litsenziyalangan. Ha, biz hammasini qonuniy yo'l bilan rasman sotib olamiz. Biz 2021-yilning yakunida 6-9 yoshli auditoriya bo'yicha 17.7 ulushda 2.4 reytingga erishishni reja qilganmiz. Siz bilan 2021-yilning bahorida ko'rishamiz. Ha, avtobusdan joy egallashga ulgurib qoling. Biz bilan bo'ling.